O'zbekiston jahon chempionatida qancha pul topishini bilasizmi? Kecha berilgan BYDlar bir kunni o'zida oqlanadi. Hoziroq obuna bo'lib qo'ying. Futboldagi so'nggi qiziqarli yangiliklar faqatgina Jonim Futbolim kanalida. Yaqinda terma jamoamiz jahon chempionatiga chiqqanligini nishonladik. Kecha esa chiroyli tarzda Qatar ustidan ham g'alaba qozondik. Keling, endi hammani qiziqtirgan savolga javob beramiz. Ya'ni FIFA jahon chempionatiga chiqqan terma jamoalarga o'zi qancha pul beradi? Birinchi bo'lib, turnir boshlanishidan oldin har bitta terma jamoa 1,5 million dollar tayyorgarlik uchun oladi. Keyin esa guruh bosqichida ishtirok etgani uchun 9 million dollar beriladi. Bu degani bizni millatimiz jahon chempionatida yotganda 10,5 million yashilidan topadi. Bir 8, bir 4, yarim final va finalda ishtirok etib, chempion bo'lgan terma jamoa qancha pul topishini esa bizni Telegram kanalimizda bilib olsangiz bo'ladi. Ishoning, bu sonlar sizni hayratga soladi. Futbol esa milliy kola bilan mazaliroq. O'zimizni milliy ta'mimiz, milliy kola.